17 yanvar kuni yurtimizda 935 nafar kishida koronavirus aniqlangan. 4 nafar inson esa virus tufayli hayotdan ko'z yumgan. Jamoat joylarida karantin talablariga rioya qilmaslik tufayli aholi orasida koronavirus bilan kasallanish holati ortib bormoqda. Odamlarning sanitariya talablarini buzishi yoxud masofa saqlash qoidalariga e'tiborsiz munosabati ushbu jarayonni yanada salbiy ko'rinishga olib keladi. Jizzax viloyatida holat qanday? Muxbirimizning hozirgi lavhasi shu haqda. Jamoat joylarida karantin tartibiga rioya etish koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini oladi. Keyingi vaqtlarda mavjud tartib qoidalariga e'tibor berilmay qo'yilishi natijasida kasallanish holati yana ortib bormoqda. Jizzax viloyatida 2021 yil yakunida bu ko'rsatkich keskin kamaygan bo'lsa, ayni vaqtda 407 nafar shaxsda virus aniqlangan. Aholimizning sal e'tiborsizligi, belgilangan talab me'yorlariga rioya etmasligi natijasida o'rtacha har kuni aholi o'rtasida 15-20 ta holatgacha kasallik holatlari qayd etilmoqda. Hozirgi kunda yanvar oyining shu bugungi kunga qadar viloyatda jami 407 nafar koronavirus kasalligi ro'yxatga olingan bo'lib, ushbu bemorlarning hozirgi kunda 353 nafari tibbiy nazoratga olingan. Bularning 70-75 dan ortig'i viloyat yuqumli kasalliklar xonasida qolgan bemorlar uy sharoitida davom muolajalarini olib bormoqda. Kasallikning oldini olishda karantin tartibiga rioya qilish bilan bir qatorda vaksina bilan emlanish ham eng samarali usullardan sanaladi. Xo'sh, Jizzaxda shu vaqtga qadar vaksina bilan emlanish holati qanday? Viloyatimizga 1,916,000 oshiq vaksinalar olib kelingan. Mana shu vaksinalar bilan belgilangan aholining 50% birinchi tur emlashlar bilan to'liq qamrab olingan. Oxirgi vaziyatdan kelib chiqqan holda maxsus qaror qabul qilingan. Shu qarorga asosan to'liq kursni olib, 6 oy o'tgan fuqarolarimizni booster doza bilan qo'shimcha emlashlarini, 18 yoshdan yuqori bo'lgan aholimizni to'liq emlashlarini yana bir bor so'rab qolamiz. Qayd etish kerak, butun dunyoda qat'iy karantin tartibi qaytishiga sabab bo'layotgan yil boshida O'zbekistonda ham qayd etilgan yangi omikron shtammi tez yuquvchanligi va belgilari bilan avvalgi shtammlardan farq qiladi. Jizzaxda omikron shtammi aniqlandimi? Omikron shtammi viloyatimizda ro'yxatga olinmagan. Epidemiologik vaziyatni doimiy barqaror ushlab qolishimiz uchun hozirgi kunda kasallikni kamayishiga erishish nafaqat tibbiyot xodimlari yoki bo'lmasa qaysidir tashkilot rahbarlariga bog'liq. Qolaversa, bu kasallikni kamayishiga oldini olishga barcha aholi, barcha xalqimiz mas'ul deb hisoblaymiz. Har kuni biror yumush bilan jamoat joylarida bo'lar ekanmiz, o'zimiz bilan bir qatorda uydagilarimizning ham, xususan yosh kattalar va bolalarning salomatligi uchun ham javobgar ekanligimizni unutmasligimiz lozim. Buning uchun albatta sanitariya qoidalariga amal qilish, niqobda bo'lish, o'zaro masofa saqlash va eng asosiysi vaksina bilan emlanishimiz lozim.